Assalomu alaykum ahli yutuq, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kamin pechkamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Varzakka o'rnatib berdik. O'tgan safar ham keldik. Mana aka zakaz qilishdi. Kelib, o'rnatib, yoqib berdik. Mana tortishlari umuman tutamaydi, tutun qaytarmaydi. Shamolda ham tutamaydi, xudo xohlasa, bemalol, bexijolat yoqaverasizlar. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Oldi ko'rinishi o'choqli variantini olib kelib, o'rnatib yoqib berdik. Uydagi sement qon, siperdan chiqadigan bo'lsa azbistirib olib qo'yishadi. Qolgan narsalar olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. O'choqli varianti oldiga chiqqan 35 sm. Ovqat povqat qilsa ham bo'laveradi buni ustida. Ovqat mana. Ovqat qilsa bo'ladi. Xo'p. Choy, poy. Endi ovqatni ham choy, poy, paqirda suv qo'yib qo'ysa, Aristondan foydaliroq, uyda ham isitadi. Suvni ham qaynatadi, xudo xohlasa. Pechkani stenasi to'rlik bo'ladi mana. To'rlik qalinligi. Oldi ko'rinishi obrisovka g'ishtlar bilan o'rnatib yoqib berdik. Yana chiroyli holatda bitirib berdik. Mana o'ta go'zal. Oldi ko'rinishi. Mana orqa tomoni. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.